kimyoviy muvozanat ellik beshinchi test ikki k ygrk plyus igrik ikki hosil bo'lyapti ikki molekula x y ikki reaksiya tenglamasi bo'yicha to'g'ri va teskari reaksiya tezliklari tenglashgan sistemaga to'rt mol x igrik gazi qo'shilganda to'g'ri reaksiya tezligi to'qqiz marta ortdi dastlabki muvozanat holatida necha mol k igrik gazi bo'lgan hajm bir litr demak tenglama berilgan ikki k igrik modda reaksiyaga kirishyapti y 2 modda bilan reaksiya natijasida 2 molekula x yigrik ikki modda hosil bo'ladi reaksiya tenglamasi bo'yicha to'g'ri va teskari reaksiya tezliklari tenglashgan degani bu muvozanatda sistema muvozanatda degani qachon to'g'ri va teskari reaksiya tezliklari tenglashsa sistema muvozanatga keladi ke demak sistemaga 4 mol x igr gazi qo'shilgan va to'g'ri reaksiya tezligi 9 marta ortgan agar to'rt moil gaz qo'shilganda to'qqiz martaga tezlik ortgan bo'lsa bu necha martaga konsentratsiya ortsa konsentratsiya agar aytaylik noma'lum son marta aytaylik z marta ortadigan bo'lsa tezlik z zetni kvadrati martaga ortadi chunki x yrkni yonidagi koeffitsiyenti ikki va mana shu to'qqizga teng bo'lyapti demak bu yerdan kelib chiqadiki z barobar uch ekanligi konsentratsiya uch martaga ortgan demak dastlab modda nechadir mol bo'lgan to'rt mol qo'shilgandan keyin uch martaga ortib ketgan demak aytaylik dastlab x ygrk moddani konsentratsiyasi x bo'lgan bunga to'rt mol qo'shilgandan keyin konsentratsiyasi uch martaga oshgan ya'ni uch ga teng bo'lib qolgan demak ikki x barobar to'rt x barobar ikki ekanligi kelib chiqadi dastlabki konsentratsiyasi ikki mol bo'lgan bu moddani demak dastlabki muvozanat holatda necha mol x ygrk gazi bo'lgan degan savolga demak ikki mol deb javob beramiz ikki mol a variant